Endi Rossiyada har 3 oyda bir tibbiy ko'rikdan o'tishga to'g'ri keladimi? Javob yo'q. Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, Rossiyaga ishlash maqsadida kelgan va patent olayotgan chet el fuqarolari hamda Rossiyada 90 kundan ortiq qolishni xohlagan chet el fuqarolari 1 yilda 1 marta tibbiy ko'rikdan o'tishlari kerak bo'ladi. Hozirgi kunda Rossiya kirishda vaksina talab qilinadimi? Javob yo'q. Hozirgi kunda Rossiya kirishda faqatgina muddati 48 soatdan kech bo'lmagan PCR test natijasi talab qilinadi. Savol. Rossiyada O'zbekiston haydovchilik guvohnomasi, ya'ni parava bilan taksichilik qilsa bo'ladimi? Javob yo'q. Hozirgi kunda O'zbekiston haydovchilik guvohnomasi bilan Rossiyada faqatgina shaxsiy maqsadlarda transport vositalarini haydash mumkin. Ya'ni siz ishga o'zingizni shaxsiy mashinangizda borib kelishingiz mumkin, shaxsiy ishlarni qilishingiz mumkin. Lekin zinhor va zinhor taksichilik qilish, odamlarni tashish, har xil marshrutkalar, avtobuslar ularni haydash mumkin emas. Salomat bo'ling.